Homiladorlarga mumkin bo'lgan muolajalar. Homiladormisiz yoki homilani rejalashtiryapsizmi? Demak, telefoninglarni yaqinroq ushab, qunt bilan eshitinglar. Homiladorlarga qanday muolaja mumkin, qanday muolajalar mumkin emas? Biz aksariyat holatlarda homiladorlarga har doim zapret qo'yib kelganmiz. Muolajalar mumkin emas, u mumkin emas, bu mumkin emas. Demak, biz tajribamizdan kelib chiqib, o'rganishlar natijasida xulosaga keldik. Homiladorlarga mumkin bo'lgan muolajalar. Birinchisi bu chistka muolajasi, kemikum peelinglar mumkin, biorevitalizatsiya muolajasi, agar biorevitalizatsiyada hech qanaqa qo'shimchalarsiz bo'lsa preparat. Qolaversa har xil apparatni protseduralar, lazer emas, boshqa emas, yengil protseduralar mumkin. Maskalar, uhodlar, ular albatta o'z yo'liga mumkin. Mumkin emas bo'lgan protseduralar. Bu eng avvalambor o'zim qiladigan protseduralardan avtorskiy kokteyl muolajasi, bu vitaminli kompleks mumkin emas o'rtoqlar. Dermapen muolajalari mumkin emas. Polimolochnaya kislota mumkin emas. PDRNlar, ya'ni o'sha mashhur hozirgi losos ikrasidan bo'lgan preparatlar, egzosomalar mumkin emas o'rtoqlar. Botoks muolajasi, ya'ni botulotoksin muolajasi mumkin emas. Fillerlar muolajasi mumkin emas homiladorlarga, chunki fillerlarni ham bilmaymiz, har xili bor, ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Migratsiya bor, filler joylashmasligi va hokazo asoratlari bo'lishi mumkin. Demak, nimaga avtorskiy kokteylni mumkin emas deyapsiz? U shunchalik og'ir protsedurami? Yo'q. U vitamindan tashkil topgan, mikro makro elementlar, peptid, ya'ni oqsillardan tashkil topgani uchun bu homiladorlarda sinalmagan va lotka, ya'ni o'sha tug'ilajak farzandingizga har xil allergik reaksiyalar berishi mumkin, har xil nojo'ya ta'sirlar ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun bunday muolajalardan saqlanamiz o'rtoqlar. Demak, mumkin bo'lgan muolajalarni eshitdingiz, mumkin emas bo'lgan muolajalarni juda ham yaxshi bilib eslab qoling o'rtoqlar. Chunki farzand dunyoga kelishi, farzandni sog'lom dunyoga kelishi biz uchun juda ham muhim. Va eng asosiy narsa, buni hech qachon esdan chiqarmanglar. Birinchi trimestr homiladorlarda, birinchi 3 oylikda umuman yaxshisi kosmetologga kelmanglar. Tinch, xotirjamlikda, yaxshi kayfiyatda uyda zo'r vitaminli ovqatlar yeb, mevalar yeb, o'zingizlarga qarab, o'zingizlarni ehtiyot qilib yuringlar. Kosmetologga 2-3 oylikdan kelishni boshlasanglar bo'ladi. Sog' salomat bo'linglar. Ma'lumotim foydali bo'lgan bo'lsa, ayniqsa homilador ayolchalar like bosib qo'yinglar, xursand bo'lamiz.